Musaffo ta'limda boshlang'ich arab tilini o'qing va umraga bepul mana bu yo'llanmani yutib oling. Sizdan ortiqcha hech qanday narsa talab qilinmaydi. Atigi 4 oy davomida muntazam ta'lim olib, kurs yakunida maxsus sertifikat hamda umraga bepul yo'llanma yutib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ilm olishni niyat qilgan 60 nafar o'quvchidan bir nafariga Musaffo ta'lim tomonidan maxsus umraga bepul yo'llanma taqdim etiladi. Muhim eslatma: kurs kamida 60 nafar o'quvchi to'liq jamlangandan keyin boshlanadi hamda oxirigacha barcha 60 nafar o'quvchilar to'liq qatnashib tugatgan taqdirdagina aksiya amal qiladi. Agar dars jarayonida o'quvchilar soni kamayib ketsa, aksiya bekor qilinadi. Ushbu aksiyamiz Piskent va Muratali filiallari uchun alohida amal qiladi. Niyat ilm, natija umra. Musaffo ta'lim, ilm sari mustahkam qadam. Ushbu videoni ham boshlang'ich arab tili o'qib, kurs so'ngida bepul umra yo'llanmasini yutib olish imkoniyatiga ega bo'lishni xohlaganlar uchun yuborib qo'ying.